А я с подарим другом фонтанчик с черным тюльфином. И в жизни ведь лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо фонтанчик. Бахарларда, бахарларда, бахарларда очилиган бой чечеги. Толарымда сочилиган бой чечеги. Bahorlarda ochilgan boy chechagim, tog'larimda sochilgan boy chechagim. No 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 no. Gal yurmagin peshkom, uying uvaqlishkom. Damas mamen yen wah zaton epishkom gal yurma pishkom uyin kuzaqlishkom damas mamen yen wah zaton epishkom damasta damasta men yuremen damasta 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 kilen gelar bir pasta zor baxtli bo'lsin unaqa baxtga boru har kim erishmaydi kimdir kuyov jora bo'ladi kimdir sen bo'lasan sana operator sana to'g'rimi hech kim seni baxtini unga qarab kurashgan baxtini sen tuyolmaysan sen oddiy operatorsan hech qayerga bormagansan bu insonlarni bori ikkalasi ham baxtli bo'lsin bu insonlar bori har biri baxtli bo'lishga haqli bo'lib tug'ilgan insonlar umuman papa откуда появились люди на планете. Ну, доченька, Бог создал мир и потом населил его людьми. А мама говорит, то, что мы появились от обезьян. Ну, мама тебе о своих родственниках рассказывает, а я о своих. Сегодня вот такая вот у нас невеста. Дай подруге невесте букет. А это кто? Я мама. Поздравляем, поздравляем вас. Все понял, все понял. У нарсаны базарлада көрмейсіз. Көрсәңіз хам алмайсіз. Алсаңыз хам кимейсіз. Кисаңыз хам көрмейсіз. Şu savolni javobini topishga yordam qilinglar. Bilganlar bo'lsa kommentga yozib yuborsanglar yaxshi bo'lardi. Демон, демон. Да. Скажи крылатую фразу. Ты уверен? Да. Женщине нужна забота. Прежде чем расстегивать ее платье, научитесь застегивать на ней пальто. Sabzi bugün aşk vaqtidim. Sabzi dorab turgan jarayonda bitta lasifa kelib qoldi dey. Keyin uchta qiz bozorga boribdi. Sabzi olgan. Bittasi aytibdi, "Menga uzun sabzi bering" debdi. Xo'p. Ikkinchisi, "Menga ham uzun bo'lsin, ham qalin bo'lsin" debdi. Xo'p debdi. Uchinchisidan so'ra, "Sizga qanaqa sabzi beray?" desa, "Menga farqi yo'q. Qanaqa sabzi bo'lsa bo'laveradi. Men ovqat qilishga olyapman" debdi. Shuni sotuvchi hayron qoldi. Bu kızlar nima uchun olyapti sabzini desa. Bilmasa. Balkim. Osh qilish qolayotgandir dedi. Thank you.
bo'lsalar, nomi ikkita harfdan iborat bo'lgan uchta jonivor bor ekan. Birinchisi it, ikkinchisi ot, uchinchisi nima? Biladiganlar bo'lsa, kommentda yozib qoldiramiz. Oldindan rahmat. Yangisi koronavirusni birga yengamiz. Ajib bir naql bor elga kelgan to'y. Yurtim uzra vabo cho'zolmasin bo'y, do'stim barcha ishni bir chekkaga qo'y, koronavirusni birga yengamiz. Allohga yolvorgin har kuni tunda, xonangni, hammomni xlorla kunda, doimo pokiza yurasan shunda, koronavirusni birga yengamiz. Duoda bo'laylik, haqqa biz qullar, najotga eltadi toatli yo'llar, sovunni ko'rmagan yuvilsin qo'llar, koronavirusni birga yengamiz. Sening ham mening ham bu burchimiz bil, virusni tozalik bilan qamal qil, oshna karantinga qattiq amal qil, koronavirusni birga yengamiz. Qayerda tursa ham bu vabo pisib, o'ladi bu kunlar ketganda isib, uyda qoling, uyda o'tiring, koronavirusni birga yengamiz. Tartib qoidalarini zulmga burmang, ommaga qo'shilmang, to'planib turmang, jamoat joyida niqobsiz yurmang, koronavirusni birga yengamiz. Oilangizni hamda o'zingiz yoqlang, bu vatan oldida burchingiz oqlang, doim 2 metr masofa saqlang, koronavirusni birga yengamiz. Hech qaysi bir xalqlar bizday burchli emas, tadbirlar samara berar puchli emas. Ko'rilayotgan choralardan virus kuchli emas, koronavirusni birga yengamiz. Ko'rinmas dushmanlar tugasin urush, yurtimizda uzoq bermaylik turish, qo'l berma, o'pishma, uzoqdan ko'rish, koronavirusni birga yengamiz. Xalqiga, kasbiga vafodorlari, mehribon jonkuyar fidokorlari, O'zbekning qahramon shifokorlari, koronavirusni birga yengamiz.